O'zbekistondan hech kimning menga duxi jetmaydi ekan. O'sha qirg'iz jangchisi o'zbeklarga vazif tashlashda davom etmoqda va bunga dostoyni o'zbeklar atvet yo'lladi. Bugungi videomiz faqat shu haqida. Videoni oxirigacha ko'rib, obuna bosib o'zbeklarni qo'llab-quvvatlang. Edil Isengulov o'zbeklardan birortasi chaqiruvni qabul qilmadi deya yana vazif tashlab chiqdi. Bu safar u Xotanbek Boynazarov va Mahmud Murodovga jang qilishni taklif qildi. Bunga Xotanbek Boynazarov va Jasko Koach atvet yo'lladi. O'zbekistondan hech kimning menga duxi jetmaydi ekan. Assalomu alaykum qirg'iz elim. Mana ko'rdinglar, O'zbekistondan hech kimning menga duxi jetmaydi ekan. Men boshlayin degan emasman. O'zinglar boshladinglar, жаңа trenerlar boshladi. Menda da namus bor. Xatanbek, sen o'zingcha alding deb istoriyangda серьезный bo'la berbe. Hamzat bilan ikki jol suratga tushib olib. Hamzatni ko'rdinglar, ne bo'lganini, ne bo'lib turganini. Senden güçlü, senden звезда Shoh Hasanda deb o'tqam. Aradan 4-5 yil o'tdi. Namusida yo'q ekan. Revanş alıp meni qayra o'tayın degende. Экөөбүз чыксак точно ошондой ситуация болот. Спорттон жылаган кайтып кетет. Мен сүйлөгөн сөзүмө жооп берем. Именно ушу Хатанбек мени токтотот, сындырат дедиңерби? Мен эми Хатанбекти сындырам. Жасур, давай силер уюштуруп бергиле. Бул турнирде мен уруша албайм. Июлда боюм бар. Кийинки турнирге коюп бергиле. Башына Хатанбекти, аягына Махмуд Муратовду коюп бергиле. Экөөнү бир түндө сындырам. Assalomu alaykum hammaga. Bu video murojaatim Edil Isengulovga. Bu yerda hech qanaqa hech kimga adovat yo'q, intriga yo'q. Bizning maqsadimiz sog'lom sport. Agar Xotanbek Boynazarov qiziq bo'lagan bo'lsa, bu jangni biz mangu 5 turnirni tashkil qilishimiz mumkin. Edil Isengulov boshqa o'zbek sportchilari to'g'risida hech qanaqa intriga, har xil gap so'z kerak emas. Agar haqiqatdan jang qilmoqchi bo'lsak, buni chiroyli yo'li bilan kelishib olsak bo'ladi. O'zbekiston, Qirg'iziston bizni birodarimiz, do'stimiz. Bu hech kim bilan yana aytaman, hech qanaqa bir-biriga bo'lgan negativ e'tiroz bo'lishi mumkin emas. Buni faqatgina sportning interesi deb to'g'ri qabul qilishingiz kerak. Rahmat. Edil Isengulov video murojaat bilan chiqdi sizga. Bu video murojaatga fikringiz qanaqa? To'g'risi menga qiziq emas. Menga oldindan o'zi qiziq bo'lmagan. Oldin urushimiz kerak bo'lganda ateft kamariga bo'y bo'lmagan. Undan keyin menga qiziq bo'lmay qolgan. Chunki mening maqsadim UFC kirib, UFC kamarlarni O'zbekistonga olib kelish. Edil gap qilgan ekan, gapirgan ekan. Ular menga interes emas, lekin men 77 kilo urushaman. 77 qiladigan bo'lsa, men hech qachon urushdan qaytmaymiz. Urushdan qaytganimizda aktiv o'yinchi urishmardik.